Janubiy Koreya 10 minglab o'zbeklarni o'ziga tortayotgan mamlakat. O'zbekistonliklar bu yerga ishlash, o'qish va ba'zida tijorat yuritish uchun ham kelishadi. Seul kabi yirik shaharlarda esa hatto o'zbek mahallalari ham paydo bo'lmoqda. Biz hozir Janubiy Koreya poytaxti Seulning o'zbeklar gavjum yashaydigan Tungdemun hududidamiz. Biz bu yerdagi o'zbekistonlik vatandoshlarning Janubiy Koreyadagi hayoti, qiyinchiligi va muammolari haqida qiziqdik. Janubiy Koreyada bugun 70 mingdan ziyod o'zbekistonlik bor. Ular qanday yashab, ishlashmoqda? Ayni savollarga javob izlab o'zbek mahallasini kezaman. Bu yerda muvaffaqiyat qozongan kichik tijoratlarni topish qiyin emas. 2002-yil o'zi chempionat bo'lgan edi. Chempionatda biz Koreyani ko'rganmiz. O'sha Koreya yo'llar ochilgan o'sha payt Koreya moda edi, o'sha payt. Keyin 2003-yil kelib ko'rganimizda haqiqatan ham nima deydi, o'zbeklar bor, yo'q emas, lekin o'zimizda ovqat yo'q. O'shanga odam povarligi naqa sohalari bo'yicha shu yerda oshxona ochishga qaror qilganmiz. Osh bilan boshlaganmiz. Mana endi mana shu yergacha kelganmiz. Inshaalloh yana yaxshi bo'ladi, yana ko'proq qilishga harakat qilamiz. Xo'p, o'sha payt birinchi ochilganimizda bu yerda o'zbek bor edi, lekin mahalla yo'q edi. O'zbeklarning mahallasi emas edi bu yer. Karslar ko'p yashardi. Qanaqa qilib shu karslarga ko'proq ovqat anaq qilaylik, bizani ovqatlarga ham qiziqishsin deb o'ylab, biz kam shu karslarning tomoni bo'yicha yangilik kiritishni boshlaganmiz. 2003-yil haqiqatan ham kars yo'qligida biz asosiy karslar tomonga anaq qildikki, направление qildikki, karslar o'rganishsin. O'sha payt o'zim ham kichkina bola edim. 10 yosh edim kelganimda. Mana hozir 23, 28 ga kiribman. 3 ta bolam bor. Shu yashayapmiz Koreyada, yaxshi. Seul va shahar atrofida yashovchi bir necha minglik o'zbeklar uchun bu yerdagi oshxonalar faqatgina ovqatlanadigan yemakxona emas, balki dam olish yoki madaniyat maskanidek ahamiyatga ega. Dandamon o'zimda emas, sal bir 10-15 km naroqda, Ijonbu shahardan o'zim. Shanba kunlari dam olish kunlari bu yerda o'zlarimizni o'zbek oshxonalarimiz bor, choyxonalar bor. Shura kelamiz, dam olamiz, o'tiramiz deb ovqatlanib, deb ketamiz, aylanib bozor shu yerda. Bizlarimiz o'zbeklar bilan ko'rishamiz, xalqa yiyib o'tiramiz, nima qilamiz. Janubiy Koreya bugun eng ko'p o'zbekistonlik muhojir kelayotgan 5 mamlakatdan biri. Assalomu alaykum. Mening ismim Komiljon. Tanishganimdan xursandman. Ayrim mahalliy koreyaliklar ham O'zbekiston o'zbek madaniyatini tanishmoqda. O'zbeklar menga juda yoqadi. Chunki qaysi bir o'zbek bilan ko'rishmay, ular meni tanisa ham, tanimasa ham, baribir salom berib, hurmat ko'rsatishadi. Ular kamtar va saxiy insonlar ekan. O'zbekistonga hali bormaganman. Nasib qilsa, kelasi yil O'zbekistonga sayohat qilaman. Hatto meni o'z uyiga taklif qilayotgan o'zbeklar bor. Suhbatimiz so'ngida o'zim yod olgan o'zbekcha bir qo'shiqdan kuylab bermoqchiman. Afsus meni tusunmaysan yo, manjarin yo keta beraman, koksum ojri otilanday o, nega seni seba beraman, aldangan yura, yana aldanday yura. Yana eşkin para yura, asta bu yura aldandı. Bu yerga ish yo o'qish uchun kelayotgan o'zbeklar soni ham ortib bormoqda. Ammo moslashish va muvaffaqiyat qozonish har doim ham oson kechmasligi mumkin. Yanimga bir oy bo'ldi. Ansan ishlayapman, Juanji degan zavodda svarchi bo'lib ishlayman. Ishim shu Greenda svarka qilaman. Qanaqa taassurotlar oldingiz Koreyadan? Koreya men o'ylagan darajada emas. Umuman qiyinchiligi bor, o'ziga yarasha. Unaqa men xayolimda tasavvur qilmagan darajamda ekan Koreya. Maslahatim, tilni yaxshi o'rganishsin. Kelgandan keyin ham tilni bilsangiz ish yengil ekan.
ish o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Oson emas Koreya, to'g'risi. 1.5 oy bo'ldi, mana uje zerikishni boshladim Koreyada. Endi moslashib ketasiz. Tilni bilmayman. Hozir misol ko'chalarda yursangiz, adashmaysiz, tilni bilsangiz. O'ylaganingizcha emas. Hali hamma o'ylaydiki, bu yerda pul topish oson. Borsa 100 dollardan har kuni 150 dollardan topsa bo'ladi deydi, lekin o'qish bo'ladi birinchidan. O'qishdan keyin charchab tekpiga chiqish kerak bo'ladi, ya'ni pochtaga. Pochta qiyin, 12 soat ishlashingiz kerak, 10 soatdan 12 soatgacha eng kam. Undan oshiq ham ishlaysiz, lekin 100 dollar beradi. Misol uchun 100 dollar berganda qanaqa? O'zingizni ular ham osonlikcha berib qo'ymaydi-da, o'zingiz ular ham ishlatib turib, shunga yarasha ishlatadi xullas, 100 dollarga yarasha. Lekin o'zbeklar uchun Janubiy Koreya baribir o'z hayotini o'nglash, ya'ni pul topish, o'qish imkoniyatlari uchun muhim davlatlardan biri va aksariyat bu yerdagi hayotidan nolimaydi. Yana biroz ishlamoqchiman, shunga yaqinda vizam almashtirdim. Oddiy ishchidan malakali ish vizasiga almashtirdim. Shu hali yana biroz ishlash niyat bor, bir necha yil. O'zbekistonda har yili bir necha yuz minglab yigit-qiz mehnat bozoriga kirib keladi. Mamlakat ichida ularga yetarli ish o'rinlari yo'q. Ayni holatda Janubiy Koreyaga keladigan o'zbeklar soni vaqt sayin ortishi mumkin. Demak, Seulda hali yangidan yangi o'zbek mahallalari paydo bo'lish ehtimoli yo'q emas.